Opa singillarda kim yoshroq ko'rinadi? Opa, kim ko'proq ish qiladi? Opa, kim gapga ustaroq bo'ladi? Opa, ovqatni kim shirinroq qiladi? Kim tejamkorliroq? Opa, kim pul yig'olmaydi? Singil. Точно. Вот 100% singil pul yig'olmaydi. Opa yig'adi, конечно. Keyin nima qiladi? Hamma pulini singilisiga beradi. Shunisi love you. Kimma kuchi ko'proq? Opani kuchi ko'proq. U ozg'in bo'lsa ham kuchi вообще ko'p. Bitta chimchilasa bo'ldi. O'sha joyingiz ko'karib ketadi o'lib. Kimma doimo puli bor? Opani. Kimma doimo puli yo'q? Singillar. Kim doimo pul beradi? Opa. Kim doimo pul so'raydi? Singil. Kimma shkafi toza такой, taxlangan, har kuni прям ideально turadi. Конечно, opani. Singilchi. Singilligi bunda tashqarisidan chiroyli, ichkarisida bardak, хотя ular ham yig'ishtirishadi, когда она захочет. Singillar faqat o'zining настроенияsiga qarab yig'ishtiradi. Так что singillar ham yig'ishtirishi biladi. Cho'ta singillarning pulusi kam bo'lib qoldimi? Между прочим, opalarning bolasiga qaraydi, uburkani qiladi singillar. Aytib qo'ying, shu hamma aytgan videomdan 100%, 101% to'g'risi bu opani kuchi ko'proq bo'ladi singildan. Вообще любойga javob beradi. Shunda bitta ursa ham u ozg'in 40 kilo, 45 kilo bo'lsa ham, seni 80 kilo bo'lsa ham opani kuchi ko'proq bo'ladi. Yozib qo'ying, siz singilmisiz yoki opami yoki nimadirlar sizga to'g'ri kelmadimi? Пока.